Assalomu alaykum barcha barchangizga. Xayrli kun azizlarim. Safiya taomlari kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga qizil bulg'orni qishda qanaqa qilib bonkalarda bekitishni ko'rsatib beraman. Kommentariyamga yozibsizlar, rahmat e'tiboringlar uchun, kuzatib borayotganingizlar uchun. Albatta men sizlarga javob berishdan juda ham xursand bo'laman. Qizil bulg'ori ham bonkalarda qishchi kunida bekitib qo'yishni ko'rsatib bering degan ekansizlar. Mana men shu murojaatga asosan qizil bulg'orni mana bonkalarda bekitishni ko'rsatib beraman. Buning uchun mana men 2 kg bulg'or oldim. 2 kg bulg'orni uchlarini olib tozalab olaman. Mana. Juda ham oson. Uchlarini tozalab olaman. Har bittasini alohida alohida qilib. Mana bolgarskilarni tozalab oldik. Endi bolgarskimizni kattaroq tog'ramizga solib, ustidan qaynagan suv qo'yib, ovutib qo'yamiz 1 soatga. Ustida qaynagan suv qo'yib olyapman. Mana to'g'ramiz ustini bekitib. Mana 40 daqiqadan keyin ustini ochamiz. Mana ro'parasi 1 soatdan keyin bulg'orimizni ichini ochib olamiz. Mana suvni to'kib tashlaymiz. Mana suvlarini to'kib oldim. Endi oldindan steril qilingan bonkamizga ukrop qo'shib olamiz. Va bulg'orlarimizni joylatib chiqamiz. Mana e'tibor bergan bo'lsanglar, ranglari o'zgarib qayishqoq bo'lib qolgan. Mana bonkamizga chiroyli qilib joylashtirib olamiz mana. Ikkinchi bonkamizga ham xuddi shunday qilib joylashtirib olamiz. Bonkamizni silkitib qo'yamiz. Yaxshilab bulg'orlarimiz ichiga joylashib olish uchun. Mana bolgarskilarimizni bulg'orlarimizni joylashtirib oldim. Mana bitta katta qoshiqda to'ldirmasdan shakar solib olamiz. Har bitta bonkamizga mana to'ldirmasdan shakar. Shakar nima uchun solinadi, hurmatli bekalari? Shakar bonkamizga bolgarskimizni sho'r qilib yopganimiz evaziga shakar solinadi, chunki ochib yop ichiga farishta qilib pishirganimizda
zarda qildirmaslik uchun. Mana bitta qoshiqda tuz solaman. E'tibor qilasizlar, mana to'ldirib-to'ldirib solayapman tuzni. Va yana mana to'ldirmasdan yarim qoshiq, ya'ni bu degani har bitta donkaga bir yarim qoshiqdan tuz soldim degani. Mana endi donkalarimiz ustidan qaynagan suv quyib olamiz. Suvimiz qaynab turgan bo'lishligi kerak. Bonkamizga ham xuddi shunday suv qo'yib olamiz. Krishkasini qo'yib qo'yamiz bonkamiz ustiga. Ikkinchi bonkamizga ham suvimizni qo'yib olamiz. Krishkasini qo'yib, qopqog'ini 10 daqiqa qo'yib qo'yamiz. Mana bonkalarimizni krishkasini qo'yib, qaynagan suv solib qo'yganimizga 10 daqiqa bo'ldi. Mana endi bonkalarimizni zakrivaykamiz bilan yo'q bo'lamiz. Bonkamiz ham tushunib qilib yo'q bo'lamiz. Mana hurmatli uy bekalari, bonkalarimiz yopib oldik, tayyor. Mana hurmatli uy bekalari, bemalol bonklarimizni podvalimizga joylab qo'ysak bo'ladi. Yo'q, bu oldik mana. Agar bu video sizlarga yoqgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Savolingiz bo'lsa, kommentariyamga yozib qoldiring. Albatta, men sizlarga javob berishdan juda ham xursand bo'laman. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Hozir bonkalarimiz ustini yopib, sovuguncha o'rab qo'yamiz. Mana sovigandan keyin bemalol bonkalarimizni olib, podvalimizga joylab qo'ysak ham bo'ladi.